Şu farz, vacib yoki sünnet namazını to'la o'qiganlik ve kabul bo'lganlik xulosasini qanday chiqaradi desa, fuqaholar aytadiki, bir odam namozini o'qib, ikki tarafiga salom bergandan keyin, "Ay birodar, siz hozir qaysi namozni o'qidingiz?" desa, "Xutbani 4 rakat farzini o'qidim" desa, namoz qabul. Chunki shu turibdi esida. Ehtimol namoz vaqtida xayoli bozorga ketib qolgan. Yana nimadir bir narsa oriz bo'lgan. Lekin xayoli joyidagi namozini qabul bo'lishiga yetadigan eng oz nuqta harakatga. Nima qilyapsan desa, hech to'xtamasdan peshinni 4 rakat sunnatini o'qidim yoki farzini o'qidim. Falonni o'qidim desa, namozi qabul. Ana bandalik burchini ado etgan bo'ladi, tarki farz yoki vojib qilmagan bo'ladi.